Onam meni suygan kabi suydim seni. Jon jonimga hayotim deb qo'ydim seni. Bu dunyoga kelib go'dak chog'im ilk bor onajonim allasida tuydim seni. Cho'lpon bobom bo'g'zidagi so'zi sensan. Qodiriyning ilhaq boqqan ko'zi sensan. Ey buyugim, ey ulug'im, ona tilim. Mir Alisher Navoiyning o'zi sensan. Butun dunyo bilar sening borliging. Seni suyganlarga sen ham yorligingni. Senga g'ayri so'zlar qo'shib yurguvchilar bilib qo'ysin. Bizga nomus orligingni. Til muqaddas, til o'zgacha olam deymiz. Til bilganni eng suyukli bolam deymiz. Oqil farzand o'z onasin ardoqlagay. Ona tilim, seni bizlar onam deymiz.